Sevgi inson hayotida bir marta beriladi. To'g'ri, sevishganlar gohida janjallashadi, gohida tortishadi, lekin haqiqiy sevgan odam sevgilisini kechirishni, uni to'g'ri tushunishni bilish kerak. Chunki muhabbat albatta bu eng chiroyli tuyg'ulardan bittasi bo'ladi. Kom katta bola, 35 ga kirgan videoshda bolasi bor. Begonalar hali xotini bilsin kelasiz sevadi. Красотка. Зурадашим апа. Oxirgi payt TikTokdagi juda ko'p voqealarni kuzatyapmiz. Mana TikTok sekinlashib, TikTok yopiladi degan xabarlar chiqqandan keyin juda ko'p TikTokerlarga ta'sir qildi, kuni ko'ryapmiz. Endi buni zarari to'g'risini aytaman, bitta narsada ko'ryapman. O'sha oxirgi payt shu stressdan chiqib ketgani chiqib ketyapti. Chiqalmaganlari o'zi bilan o'zi gaplashib, masalan, o'zi bir o'zi anaqa qilib, birovga e'tibor bermay, salana qaro bo'lib gaplashib yuribdi-da, masalan. To'g'ri, like'lar yig'ib anaqa qilib, endi like yaxshi aslida. Endi baribir anaqa qilaverish kerak edi-da, u misol uchun ishlasa, ishlamasa. Anaqasi yaxshi edi-da, endi auditoriya bo'lib. To'g'rimi? Mancha to'g'ri, auditoriya bo'lsa endi ani. Endi bilmadim-a. Endi to'g'ri, mana. Endi baribir like qilsa, nimasi kerak? Menga oshiqcha gap kerak emas, tushundingmi? Bu uyi erkagi manmanmi? Meni etganim bo'lish kerak. Menga bilasanmi, ishdan charchab kelganda nima kerak? Jimjitlik kerak. U ming'ir, sing'ir, hech qanaqa gap kerak emas menga, tushundingmi? Yana anu bo'lmabdi, men bu yetmabdi, anu kamchilik, bu ko'pchilik, mashtimga kelgan o'zi, tushundingmi? Men erkakmanmi, uyda meni aytganim bo'lish kerakmi? Bo'ldi, uyda jimlik bo'lsin, всё. Nima bo'lsin? Eshitmayapti. Hozir oyjon shuna mashinadan narsani olaman, boraman, hozir. Men oxirgi payt sizlarni tushunmayapman, ha? Yo, bu ayol kishiga puldan boshqa narsa ham kerakmi erkak kishidan? Faqat pul bo'lsa bo'ldi sizlarga. Yo, bu erkak kishini qalbida nimalar kechyapti? Qanaqa tuyg'ular bor? Ishi qanaqa bo'yapti? Boshidan nimalar kechiryapti? Bu narsa qiz olmasa faqat pul, pul. Katta jonga tegdingiz. Olasizmi, olmaysizmi tarvuzni? Hop, nech pul? 10 ming. Sizda ham pul demi? Sizlarga faqat pul. Pul. Odamning qalbi, yuragi bilan ishi yo'q. Pul bo'lsa bo'lmasa. O'zini oldisa qanaqa?